Fransızca Şumtekeler filmini namayiş edildi. Prodüsörler Serj Rozenzweig, Claude Prote. Rejissör Denis Olivieri. Bola ko'ngli dalada, uyinga o'yin bo'lsa bas. Oh, yoz-u qish pallada tinim bilmas bir nafas. Shu bilan zo'rda bola, o'yin qaroq, shumtaka, g'avg'osalar dunyoga. Goh ko'pchilik, goh yakka. Bastakorlar, Xavier Cabo, Gerard Olivier. Suv qo'shilgan sut. Aziz teletomoshabinlar, men o'z reportajimni o'yinchoqlar makoni oldidan, ya'ni kichkintoy Squar Boggy navbatdagi o'g'rilikni oldini olgan yerdan olib boryapman. Yana o'sha tirrancha Boggy. Ta'qib nihoyasida o'g'rilar mashinasi sirli suratda bulut ichida g'oyib bo'ldi. O'sha xo'jayin. O'sha bo'lyapti. Soqolim bilan qasam ichaman, hammasiga o'sha aybdor. O'g'irlik qilganiyam qo'ymaydi buniz. Bolalarni qo'rqitishganiyam. Buni deb mashinamizdan ham ajradik. Aybdor, aybdor. U bizni emas, kichkintoylar ko'z oldida aybdor bo'lishi kerak. Keyin qarabsizlarki, o'sha isqonlardan butunlay qutulamiz. Xo'jayin, siz dohiysiz. Bo'ling, do'kon ochishimiz kerak. Singiz yangidir-o? Har doimgidek yangi va yog'liq. Ha? Hammasi joyida, shef. Sen tush keldi. Ushlang o'g'rini! O'g'rini ushlang! Shuncha sutni to'kamizmi? Nitto olvasi borini arqon qizvorlaring degan. Jimbollaring, bu yerda men buyruq beraman. Qani aytlaringchi, mana ularni nimaga o'rnatganman, yalvarsizlar? A? Bu nima, shef? Bu suv, o'sar. Bu esa sut. Bir shisha sutdan ikki shisha qilamiz. Keyin biz ularni uch baravariga pullaymiz. Shunda qancha foyda olamiz? Keyin hisob-kitob qilasanlar. Qani, ishga kirishlaring. Sutni tog'orga ag'darlaring. Men anavi iskor bilan shug'ullanaman. Ya, bu qanaqa so'z, ha? Aniq bilaman, yana bittasi bo'lishi kerak. Ha. Ertadan boshlab tashlayman. Squar Boggy bo'ladilarmi? Sizda zarur ishim bor edi.
İltimos, menga biror ichimlik bersangiz. Apelsin sharbatimi yo suvmi? Ma, menikini icha qolib cholmayapman. Bu nima gap? Tut yo'q shahar shaharmi? Savdoni ham belgi tepishdi. Buni qaysi ablah qilganini bilsamidi? Politsiyaga ham bahona topildi. Bo'lmasam-chi. Endi o'tganga ham ketganga ham so'rg'ich puflatishadi. Qonun nomi bilan eshikni oching. Agar so'rg'ich puflatgani kelgan bo'lsang, xato qilasan. Hazilni yig'ishtir, Bogi. Shuni sen o'g'irlaganing haqida maktub oldik. Maktub imzosiz bo'lsa kerak. Buni ahamiyati yo'q. Uyini tintuv qilish haqida buyruq bor. Iloj qancha, bemalol tintiver. Seni qarayo'q, Sherlok Holmes. Shkaf ichida nima bor? Papkalar, faqat papkalar, kichkintoy Oskar. Qonun nomi bilan sen hibsga olinding, Bogi. Kichkintoy Bogini himoya qilish unga topshirilganmi? Isqvar Bogini sut o'g'irlashda ayblasa, aql bovar qilmaydi. Bu dunyoda nimalar bo'lmaydi deysiz? Ammo bunday go'zal himoyachim bo'lishini men ham jon deb xohlardim. Men himoyamdagi Bogi bilan ko'rishishim kerak. Kiring. Men aytgan narsani olib keldingizmi? Lekin to'g'ri qilyapmizmi? Gapimga ishoning. Haqiqiy jinoyatchini topish uchun bu yerdan chiqib ketishim kerak. Rahmat. Sizga ishonar edim. Ko'rishguncha, xayr. Xayr. Ishim juda ham ko'p. Hali shaharni aylanib chiqishim kerak. Sen shu yerda qimirlamay o'tir. Xavotirlanma. Ko'rishguncha, xayr. Jen Orsan. Hamma yon yig'ishtiribdi-yu. Lekin baribir biron dalil topishim kerak. Shkafga suvni kim soldi ekan? Bu nima? Uni kimni qo'lida ko'rgan? Ha, kimni qo'lida? Isqvar Bogi bo'ladilarmi? Ha, endi bildim. U somon yo'lini oxirida sizib kutaman deb o'zi kelmagandi. Shu paytda u shkafga sut shishalarini joylashtirgan ekanda. Demak, seni qo'yib yuborishdi-da? Vaqtinchalik. Bilaman, sen bu ishni qilmagansan. Baribir ham sutni berishmayapti. Qaytib kelganim uchun bir otam yashaylik. Jondirdim-u, lekin men ichmayman-da. Ichmayman? Kroner, beri kel, yordamlashib yubor menga. Kechirasan, qaynam. Kichkintoy Kroner ichidan tashlabdi-da. Shko. Alo. Ichmayman degan. Sutni kim o'g'irlaganini ham bilmassan, shundaymi? Afsuski shunday. Iloj qancha, ko'rishguncha. Juda noyob o'yinchoq, bir muxlisim sovg'a qilgandi. Bor yo'g'i ikki shishami? Istasang shu, bo'lmasa o'yinchoqingni olib ket.
tirranchi popunku, o'zim ham shunday deb o'ylagandim. Bogi, sayr qilyapsanmi? Unga haqiqiy jinoyatchilar kimligini endi aytmoqchi edim. Og'zimni yilimlab qo'ydi. Voy, endi haqiqat faqat sudda oshkor bo'ladi. Janoblar, olamshunos rejamning birinchi bosqichi muvaffaqiyatli o'tdi. Endi rejamning ikkinchi bosqichiga kirishamiz. Men o'sha iskvor uchun eng berahim sudya tanladim. Tinchlaning. Sud kelyapti. Voy, voy. Hozir biz ayblarga chiqarilgan hukmni o'qiymiz. Men qarshiman. Himoyamdagi odam aybdor emas. Hali u sud qilingani yo'q-ku. Sabr Kobik, axir bu tirancha popunku. Lorayn xonim, biz bu yerga pishirlashgani emas. Bogini qamagani yig'ilgan biz. Ha, qamash kerak. U sud og'risi. Men bir guvohni chaqirtirishlarini so'rayman. Guvohni chaqiring. Ismingiz, kasbingizni sudga ayting. Kichkintoy Kroner, pianist, haqiqatni va faqat haqiqatni gapiraman. Juda soz, xo'sh nima demoqchisiz? Men bir necha marta moviy shiqildoq ko'chasidagi ikkinchi uyga borgandim. Buni ishga aloqasi yo'q. O'sha uydan ikki barobar qimmatiga sut olganman. Guvoh o'sha yerda ikkita nusxa bilan uchrashgan. Biri pakana, ikkinchisi nayno. Ularni tirranchi papon bilan birga ko'rishgan. Bas qiling, sut uni ishkabidan topildi. Bataylab qilingan ig'vo. Ammo jinoyatchi menikida ashyoviy dalil tushirib qoldi. Ashyoviy dalil? Ah. Meni kubigim. Mana endi kimligim ma'lum bo'ldi, papon. Boshni shapa qilolar. Meni mototsiklim. Aziz teletomoshabinlar, men o'z reportajimni o'yinchoqlar makoni oldidagi avtomobillar to'xtash joyidan olib boryapman. Hozirgina Iskvar Boggi bir guruh jinoyatchilarni fosh etdi. Rojdestvo kechasidagi qo'zg'alon. So'rg'ichim haqqi aytaman, vaqt bo'ldi. Imillama. Nima, o't ketdimi? O'bor yapmanu. Endi joyimizga yotamiz. So'rg'ichim haqqi aytaman, vaqt o'tyapti. Nega endi hech nimadan darak yo'q? Nimalar bo'lyapti o'zi? Jinursin. U qayolada yuribdi ekan, ha? Qizga juda kechikyapti-ku bu. Qayolarda yuribdi ekan. Qani ko'raylik-chi? Bu yerda yo'q. Ham yo'q. Oyda ham yo'q. Tomda ham yo'q. Qayoqda qoldi ekan? Ana u nusxa ko'chada nima qilyapti ekan, qiziq. Barmen ham o'sha yerda. Nega hamma ko'chaga chiqib oldi ekan, ha? Demak, ishlar chatoq. Endi kuttursa ya, meni, sohib jamon Lorenni ya, kichkintoylar shahri malikasini ya. Bu o'ta ketgan beadablik. Qormama bo'lsam hammasini yuziga aytaman. Axir nima degan gapi? Hali shoshmay turibsiz. Sana pana beraman. Qani bizni o'yinchoqlarimiz? Har babani qaytaring. Lorayn xonim, xo'jayinim sizni biz bilan birga qo'zg'alon ko'tarishga chaqiryaptilar. Marhamat xonim. Nima qilishga ham hayronman. Mayli, Davud Jons. Ketdik, Nestor. Lorayn xonim,
Nega xalq harakatiga qo'shilganimni endi tushungandirsiz? Chaqoqingizni bosib oling. Salomat bo'ling. Biz uchun ham baqirib qo'ying, aziz investor. Xo'p bo'ladi, janob, hozir. Janob, o'yinchoqlarni qaytarib bering. O'yinchoqlarni qaytaring. O'yinchoqlarni qaytaring. Qorboboni qaytaring. Janob hokim. Janob hokim. Janob hokim. Hamma kichkintoylar ko'chaga chiqishibdi. Ko'chaga? Nimaga? Norozilik bildirgani janob hokim. Balki shunchaki namoyishdir? Yo'q, janob hokim, bu qo'zg'olon. Tartib posbonlarini chaqirtiring. Kichkintoylar shahrida qo'zg'olon bo'lishi mumkin emas. Xo'p, bo'ladi janob hokim. Bir, ikki. Qani, bu yoqni bir qaraylikchi. Vaqt bo'ldi-yu, qorbobodan hali ham darak yo'q. Shahar hokimligidan qo'ng'iroq qilishyapti. O'yinchoqlarimizni qaytaring! O'yinchoqlarimizni qaytaring! Taqaringlar, bu hokimning buyrug'i. Bu kichkintoylar shahrining kichkintoylari politsiya rajistvo sovg'alarini olishimizga xalal bermoqda. To'xtanglar! Yoshmanglar! Xo'sh, nima demoqchisan? Gap o'yinchoqlar haqida boradigan bo'lsa, men ham siz tarafdaman. Tartib posbonlari ham biz tomonda. Ura! Qaytaring o'yinchoqlarimizni! Janob hokim, dahshat! Kichkintoylar olomoni to'g'ri hokimiyatga qarab kelyapti. Hokimiyatga? Politsiya nima qilyapti? Kichkintoy Oskar ham qo'zg'olonchilar tomoniga o'tib ketdi. Nima? Bechora kichkintoyim. Vaziyat jiddiy ko'rinadi. Endi faqat bitta yo'l qoldi. Namoyishchilarga qo'shilishmi? Yo'q. Favqulodda qo'mita chaqirish. Favqulodda qo'mita chaqirish? Ha, kichkintoyginam. O'zga yo'li yo'q. Shunday qilib, azizlar, nachora. Rajistvo tunida mehribon qorbobo shahrimizga qadam ranjida qilmaydi. Madomiki, soat 12 dan 49 daqiqayu 19 soniya o'tgan paytda qorbobo yo'q ekan, demak. Xo'sh, kichkintoy so'ynisam? Bilasanmi, Albert, bu bezori popon va uning hamtovoqlarining ishi. Nahotki. Ular anchadan beri qorboboga yomonlik qilish payida yurishuvdi. Bugun bo'lsa qorbobo keladigan kun. Ha, agar bularni bari metalbastini ishi bo'lsa-chi, u anchadan beri qorbobo o'rniga qorbobo bo'lmoqchi bo'lgandi. Menimcha, bu o'shaning ishi. Hammasi tushunarli. Bu ishni kichkintoylar shahrining eng mohir iskvari bo'lganingiz uchun sizga topshirmoqchiman. Bogi, istaganingizni qilishingiz mumkin. Barcha umidimiz sizda. Ha, bunday kunda sorg'ichini tashlay olmayman. Hamma kichkintoylarning ko'zi sizda, Bogi. O'yinchoqlarni ham, Rojdestvoni ham qaytaring. Omad yor bo'lsin. Omad yor bo'lsin. Hamma hamtovoqlar o'z uyasida. Sorg'ichni ertaga tashlarman. Allaqachon vaqt bo'ldi. Lekin qorbobodan darak yo'q. Hech kim joydan kelmasin. Bu gal juda haddingdan oshib ketding, papon. Bizga yordam ber, Bogi. O'taraman, yordam ber. Aytganingizni qilaman. Istasang, mingta sorg'ich o'g'irlab beraman. Gapimga ishonaver. Yolg'on gapirsam bo'lay agar. Iltimos, yordam ber. Bunga yordam ber. Axir bu o'tib ketgan berahimlik-ku. Oyog'imni qo'yvar, papon. Bu ishda bizda aybimiz yo'q, bo'ldi. Qorbobo bilan o'zing gaplashgin. Xo'sh, nima deydi unga? Rojdestvo o'yinchoqsiz bo'lmaydi-ku axir. Biz har holda go'daylarmiz. To'polonchi bo'lsak ham bolamiz. Qorboboga ayt, biz ortiq unaqa qilmaymiz. Iltimos. İltimos, Bogi. Janusan, sal bo'lmasa qosh qo'yaman deb ko'z chiqaray deb manom. Mana shunaqa gaplar bak. Nima? Janosh mitta alvastimi? Men sen tarafda, Bogi. Agar mitta alvasti biz bilan urushni istar ekan, mayli urushganimiz bo'lsin. Qolib bir adabini berib qo'yaylikki. Nima qilmoqsan, bak?
Alvasını burada bir verip koyay. Mana oğlum ha. Kanı. Mağışla. Bu ne ne ma? Ok doğru. Ahir bu maymuncan kuşulgan kuşlağı o. Ha? Nima, kuşlağı da diyen pulimet hakkında işitmegen misin? No. Kanı çık. Qor babanı qarış kerek. Motor. Günün bitti mi tasqara? Kuşlaştı kurum yaptım bu. Geç nima. Yo, avana. Dirjabul kichkintaylar shahri ustalib chiqyapti. Balki qorboboni olib qochib ketayotgandir, ha? Oldidan kesib chiqamiz. O'q dorini tayyorla, bo'g'i tayyormisan? Mana ol. Olg'u! Nima gap? Nima balo? Bu mishki esini yeganmi? O'toch! Ya tövbe, menden ular nima istaydi o'zi? Jinursil, eslaring joyidami? Bugun senlarga hech qanaqa yomonlik qilganim yo'q-ku. Hozir Rejabni to'xtatib ketdi alvasta. To'xtatib bo'lmadi. Men bu yerdan uchib ketmoqchiman. Nega ketmoqchisan? Biron yomon ish qilib qo'ydingmi? Javob ber. Ketayotganimning sababi ertaga Rojdestvo. Men bo'lsa uni yomon ko'raman. Nima? Rojdestvo ertagami? Bugun emasmi? Ha, bugun emas, ertaga. Demak, adashibmiz-da. Ha, adashgansizlar, ammo bilib qo'yinglar, men qorbobo o'rniga qorbobo bo'lganimda o'yinchoqlar ham Rojdestvo ham bo'lmaydi. Bog'dori sol. Okay, va. Otoch. Endi tezroq borib, Rojdestvo ertaga ekanini kichkintoylarga aytishimiz kerak. Bugun aniq kelsa kerak. Albatta keladi, Bogga aytdi-yu. Hech narsa ko'ryapsanmi, Bak? Yo'q, ko'rmayapman. Lekin keladigan payti bo'lib qoldi. Hovani. Yashasin, qorbobo! Vaqtida keldi. Tinchlikmi, kichkintoylar? Rejissor bo'lsa ham allaqachon o'rinda bo'lishinglar kerak. Qani hamma joy-joyga? Xayrli tun bolakaylar. Film O'zbekiston televideniyasining buyurtmasiga binoan O'zbek telefilm studiyasida dublyaj qilindi. Dublyajda artistlardan Erkin Komilov, Omon Abdurazzoqov, Zuhra Ashurova, Behzod Muhammadkarimov, Zulxumor Mo'minova, Farhod Abdullayev qatnashdi. Dublyaj rejissyori Mirg'iyos Soat, rejissyor yordamchisi Matyoqub Qorziyev, ovoz rejissyori Roza Hakimova, tarjimon Yo'ldosh Abdukarimov, muharrir Chorsham Ro'ziyev, direktor Bahodir Abdullayev.